Men tajriba quyonchasiman. Men otam ham, onam ham, singlim ham, bolalarim ham, xullas, hammasi tajriba quyonchasi bo'lishgan. Ular hammasi o'lib ketishgan. Mening ham qismatim shu. Biz shu uchun dunyoga kelganmiz. Quyonlar uchun bu sharafli ish. Hayır. İşim boşlandı. Judayam qo'rqinchli. Lekin men shunchaki ishimni qilyapman. Hayır. Pist pist. Qayerda bir joyga ko'ribman. Ha, ularmi? Ketimdan yurishibdi va qanaqadir hujjatga kelib olishdi. Ularni aytyapti, bizni qutqarishsin. Qutqarishsin, meni olib ketsin. Men sizlarni eshitdim. Okey. Menga qarang. Bu joyni kesib tashlab bo'ladi-yu. Nima demoqchi edim? Sizlarga murojaatim hayvonlarga yoqqa qarasangiz. To'g'ri turib ol. Ha, uzr. Men to'g'ri turdimmi? Ha, bo'ladi. Xullas, nima demoqchi edim? Sizlarga murojaatim hayvonlarga tajriba qilib ishlab chiqaradigan kosmetika, ko'zlarga suriladigan shampunlar, quyoshga qarshi kremlar, umuman barchasi vannangizda turgan hamma kremlar, kosmetikalar. Sizlar bo'lmaganingizda men ochig'i ishsiz qolgan bo'lardim. Qayerdadir o'rmonda. Oddiy quyondek. Hammasi zo'r. Sizning chiroyingiz uchun hayvonlar ozor chekishi yoki qurbon bo'lishini bilarmidingiz? Men tajriba quyonchasiman. Men otam ham